o'qishga kirishib ketasiz. Shuning uchun har bitta ona 10 yosh bo'ladimi, 8 yosh bo'ladimi, endi kichkina bolalar 100% onani ichki holati. 10 yosh ham 14 yoshgacha bolalar o'sha ota-onani ichki muhitini, oilaviy muhitni va eng kerakligi onani ichki qo'rquvi bilan onani ichki iqrorliklarini ko'rsatib beradi. Bolani shamollashi 100%, ayniqsa hozir savol berganlardagi 4 yosh bo'lsa 100% onani holati, ya'ni mehr olmayotgan, hayotidan norozi onani holati. Faqat endi bu bola orqali ko'rinishi. Chunki ko'p narsa farzandlarimiz orqali bizga ko'rsatiladi, lekin biz uni ko'r-ko'roni o'tib ketib, dori bilan yopib, ustidan silab o'tib ketamiz. Xuddi dori simptomini o'chirdi, bola tuzaldi. Yo'q, aslida o'sha bolangiz agar e'tibor bersangiz, ma'lum bir vaqtdan keyin yana shamollaydi. U e'tibor talab qilyaptimi? Bu degani siz o'zingizga ham e'tiborli bo'lishingiz kerak degan. Agar onani holati eslab qolinglar, qizlar, ayollar, onani holati o'zidan rozi bo'ladigan bo'lsa-chi, farzandingiz kasal bo'lishni yig'ishtirib qo'yadi. Qaysidir holatda agar 14 yoshdan keyin bir nima bo'lmasa, agar boshqacha bo'lmasa, lekin kasal bo'lishni to'xtatib qo'yib, o'zingiz ham hayron bo'lasiz-da. Voy, men bolalarim sog'lom yuribdi, dori ham kerak emas ularga degan. Eng birinchisi onani holati bejizga etilmagan